Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. O'zchilangar jamoasining navbatdagi buyurtmasi asosida kategoriyasi tugatildi. Navbatdagi buyurtmamiz Andijon viloyatidan kelib tushgandi. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida o'z faoliyatimizni olib boramiz. Demak, buyurtmaga asosan propanga ishlaydigan kotel yasab berdik. Gazovый kotel. Ayni ko'rinishda kotelimiz shakllandi. Kotelimiz 10 kilovatt quvvatga ega holatda yasab berildi. Ya'ni 100 metr kvadratni qizdirish maqsadida quyidagi ko'rinishda kotelimiz yasab tugatildi. Xo'p, o'lchamlar bilan tanishib o'tamiz. Xo'p, kotelimizga 89 mm diametrdagi mo'ri qo'yib berdik. Demak, kotelga 32 rezba qo'yib berdik. Bu tarafda 25. Kotelning ustki qismi, ya'ni korp qismimiz 25 o'lchamda yasab olingan. Kotelning balandligi. Xo'p, kotel balandligi 63 sm tashkil qiladi. Kotelni, demak, propanda ishlashini hisobga olgan holatda oldi tarafdan tozalash uchun teplobmenniklarimiz ko'rinadigan holat bo'yicha oldi tarafga eshik qo'yib berdik. Ya'ni ko'rinishda germetichni qilib yasab olingan. Quyidagi ko'rinishda to'rtta bo'lgaga kelib qotiriladi. Demak, favqulodda holatda agar kotelimizni, demak, qizdirishda sifatsiz propan gazidan foydalangan holat bo'ladigan bo'lsa, demak, qurum yig'iladi teplobmenniklarda. Shu holatlarda teplobmenniklarni, demak, tozalab olish uchun quyidagi ko'rinishdagi eshigimizni qo'yib berdik. Xo'p, pastki qismida kotelga ayni ko'rinishdagi odatga ko'ra yuqoriga ochiladigan eshik qo'yib berdik. Mana garelka uchun atmosferni garelka bo'lsa bo'ladi. Xo'p, kotelimizni yasalish uslubi hamma tarafdan buklanish uslubida yasab olingan. Orqa tarafda chok yo'q, to'rtta qarasida ham chok yo'q. Ya'ni ko'rinishda yasab olingan. Ichki korpus ham xuddi shu ko'rinishda yasab, demak, olindi. Xo'p, kotelimizga ishlatilgan mahsulotlar 208 mm qalinlikdagi lisardan yasab olindi. Tashqi korpusimiz, ichki korpus 202 mm qalinlikdagi nisbatan yuqoriroq lisdan yasab olindi. Sababi, demak, maksimal darajada issiqlikni qabul qilishligi uchun. Teplobmenniklarimiz haqida ma'lumot berayotgan bo'lsak, ichida 35 dona teplobmennik joylashtirilgan. Birinchi qatorda 32 mm diametrdagi truba, qolgan qatorlarda 25 mm diametrdagi trubalardan qo'yib oldik. Demak, teplobmenniklar qalinligi. Birinchi qatorda qalin teplobmennik qo'ydik, 32 mm diametrdagi truba, 3 mm qalinlikka ega. Yuqori qismlarda 25 mm diametrdagi trubalarimiz, demak, 201 mm qalinlikdagi teplobmennikdan foydalangan holatda yasab oldik. Demak, maqsad maksimal darajada, demak, issiqlikni qabul qilishligi uchun kotelimiz ichki qavatini nisbatan yuqoriroq lisardan, yuqoriroq teplobmennikdan yasab oldik. Hurmatli kuzatuvchilar, ayni ko'rinishda videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi navbat kotelimizni Andijon viloyatiga jo'natishdan iborat bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling.